Salom do'stlar, Ferzona kanaliga xush kelibsiz. Mana tirildik. Oh my God, o'zi grafikasi turibdi-yu. Uchinchi qismiligini. Ah! O, bilmagandek. O. Bittada o'tib ket. Yo, teskari bo'lib qoldi. Yo, bittada ozgina qoldi. Ozgina. Bilamiz, endi bilib oldik, tugatamiz endi. No. Yugur, yugur. Yo, oldimdan chiqma. Oh, ikkinchisini ham nima bo'lyapti? Jin ursin. Voy, o'tib ketdik oxirgi soniyalarda. Ochib bering, brat. Ochib bering. Yo, nima bo'lyapti onasini emsin? Chiq bo'l. Onasini emsin, nimaga o'lyapman? Tezroq bo'lsa ham til ojiz gapirishga. Ye, o'lmadimmi? Sal bu yoqqa ketdim. A, bilaman-da. Mayli, nicho, nicho, ketaveramiz. Yo, ma, yo. Yomon qiynab qo'ydi. Ну, nicho, baribir o'tib ketamiz. Bunaqa narsalar easy. Ay, блядь, qanaqasiga o'tolmayapman. Hozir o'tib tashlaymiz. Easy men uchun bo'ladi. Easy. Bilaman-da, bolalar, ko'rdinglarmi? Easy bu narsalar. Easy. Yo, yo onangni ham ber. Yeah! Yo, bolalar, bittada o'tib ketdimmi? Nima bo'lyapti? Ikkinchi darajasiga o'tamiz. Bu tekis yo'l emas, baribir narsasi bor yo'l. Ye, eshik orqada ekan. Reklama ko'rib oldim. Mayli, nicho, o'tib ketamiz. Mana bu yoqda chiqdi. Yop! Eshik orqada ekan. Yana boshqa yerga boramiz, bolalar. Nimaga men hayajonlanyapman? Hayajonlanma aka. Bratishka. Hayajonlanma. Mayli, mayli, nicho, easy bunaqa narsalar biz uchun. Easy. Oh.